خبر یعنی این ترول شد. Salam, yangi joyga keldim. Mana kechamizda sayr qilayotgan joylar ekan. Voy, chiroyli maza qilib dam olishyapti. Xalq atrof juda chiroyli, yashilliklar. Oh, hovuz bor. Mana bu yerda. Buni qarasin. Suv chiqibdi. Mana o'rdakchalar yuribdi nayarada. Hovuzlar o'rdakchalar. Hamma mazaqli dam olib yuribdi. Hay, chiroyli manza chala. Atrof. Hamma mazaqli dam olayotgandi. Asabni tinchlantirishga kelayotgan joy ekan. Mazaqli. Dam olayotgan joylar ekan. Qo'zchalarni dam olayotgan joy ekan o'zi. Qozlar, o'rdaklar, atrof yemakxonalar. Oh, chiroyli. Oqqushlar ham bor shekilli. Ana oqqushlar. Oy, chiroyli manzara. Mana oqqushlarni chiroyligini. Mana siz bilmaysiz, qilib bolalar o'ynayotgan joylar. Oh, chiroyli oqqushlar. Ay, ko'p qorasi bor ekan. Qorasi oqdi. Kaptarlar. Mazakli. Hammasi dam olib. Ovqatlanayotgan joy, o'rdakchalar. Oho, o'rdakchalar. Qantarlardi. Shular. Xabarchilari bu yerda yana. Twitter xabarchilari, yana jurnalistlar. Xabarimiz shu yerda ulardan video olishyapti. Intervyu olishyapti shekilli. Televizorga chiqqan. Meni yaqinroqda olay bilardi. Twitterda. Twitterdagina. Hayr joydi. Twitter. Ana videoga olyapti. Zira olib qo'yik. Ha, qay qarqam bunda ko'rdi. Atrof chiroyli lekin. Qapaldilar. Atrof go'zal bolalar dam olayotgan joyda. Mustaqillikni 100 yilligiga olishgan. Yangi ochilgan bog' shekilli bo'lsa. Atrof chiroyli dam olib. Xabar yana intervyu olishyapti.